Bizada yana bir 10x, 10x'imizga qilgan ishlarimiz tablolarida balonning damlari kam deb chiqib yotibdi. Ularni o'chirib berganmiz. Bu yerda taqachig'i bo'ladi, u o'chgan. Undan keyin yana bir trekkerimiz bor. Bu trekkerimizga ham hozir порог larni установка ketyapmiz. Yana установка etdik. Hozir buni ham balon damlari 2,5 qo'yib beribman dedi. Buni ham hozir damlarni tushirib beramiz. Trekkerimizdan boshladik. Xudo xohlasa. Trekker 2025 yil chiqarilgan. 2026da olingan. Yo'q, bos. Oq knopka nima? Bir bosib yuber, bo'ldi. Ha, oynani ham shunday. Uydan ketavermaydi. Ha, молодец. Do'konga borib keling. Ko'rib turganlaringizda ballonni eko qilib qoladi заводской. Androidga tushirdi.